Bozorlarda go'sht narxlari oshgani aytilmoqda. Faqat narx navomi? Ha, bo'ldi, boshqa hech. Negativ narsalar yo'qmi? Yo'q. Yandex Lavkada lahm mol go'shtini 173 000 so'mga olishingiz mumkin. Farqi yo'q, supermarketlar tarmog'i bo'ladimi, qassoblarda ham go'sht narxi oshgan. Judayam qimmat, judayam qimmat. Yeb ichishga hech narsa qolayotgani yo'q pensiyadan. Chetda go'sht kirmayaptida, Belarusdan keladigan, ya'ni Xitoyni qayerdan go'sht keladi, ular kirmayapti. Kasallangan chorva ommaviy yo'q qilinmoqda. Ayrim hududlarda karantin joriy etilib, go'sht va sut savdosi cheklangan. Kun bo'yi shu yerdamizda, ko'ramiz, 300 gramm, 400 grammga bering deb odamni xijolat bo'lib keladi. Savol esa ochiq qolmoqda. Narxlar yaqin orada barqarorlashadimi yoki bosim davom etadimi? Bozorlarda go'sht narxlari oshgani aytilmoqda. Rasmiy raqamlarga ko'ra, mart oyida mol go'shti 10% gacha, qo'y go'shti esa 2,4% gacha oshgan. Iqtisodiyot va moliya vazirligi ma'lumotiga ko'ra, Toshkentdagi Eski Jo'va bozorida mol go'shti 75-110 ming so'm, qo'y go'shti esa 86-110 ming so'm atrofida. Ammo bozordagi narx-navo ko'rsatilgandan ancha qimmatroq. Ayni paytda Eski Juva bozoridamiz. Bu yerdagi real go'sht narxlari qancha ekanligini bilish maqsadida sotuvchi va xaridorlarga mikrofon tutdik. Ular nima deydi? Yaxlaganlari 85 ming. Yaxlamaganlari 95-100 ming. 90 ming qo'y go'shti, 85 ming mol go'shti. Ha. Go'shti 75 ming olganman. Go'shtlari yaxshi, man klientman bularga. Go'shtlar oshgan paytda ham bunaqa oshirib yubormaydi bular. Qo'y go'shti 150 ming, 160 ming bor. Mol go'shtichi? Mol go'shti ham pashto shunaqa. Qo'y go'shtida местный qo'ylar 150 ming bo'lyapti. Mol go'shtichi? Mol go'shtlar ham shunaqa 150 ming, 140 ming o'ziga qarab. Eng zo'ri 165 ming bo'lyapti. Lahm 155 ming, 160 ming. Mol go'shti. A qo'y go'shti qanaqa? Qo'y go'shti 160 ming. Biza 110 mingdan 120 minggacha sotyapmiz. Suyakli go'sht. Rostdan 120 minggacha? Ha. Suyakli, ha? Ha, suyak. Go'shtni nechi puldan oldik? 155 mingdan oldik. Ozgina qimmatlashgan, ha. Местный mollarni o'zi 125 ming, 120 minggacha sotilyapti. Ham 35 ming, bunisi 38 ming. File 40 ming. Odamlar olyaptimi, qiyinchilik tug'dirmayaptimi go'shtlar? Yo'q, yaxshi. Qimmatladimi tovuq go'shti, endi tovuq go'shti qimmatlamadimi? Yo'q, endi tushyapti, endi osh anaqasi bor. Har kuni qimmatlashyapti-yu. 10 ming, 10 mingdan. Belarusdan kirmayotgan ekan, shuncha ko'tarilayotgan ekan. Mol go'shtini 150 ming, местный o'zimizdan mahalliy go'shtlar. Qo'y go'shtlar ham 150, 160. Maksimum qancha, eng yuqorisi? Eng yuqorisi 160 ming. Ba'zi joylarda 200 minggacha ko'tarilgan. Yo'q, Chorsuvda emas, u endi Aleskiydadir, boylarni bozorida. Mol go'shti suyagi bilan 130 ming, 135 ming. Lahmi 155 ming, 160 ming. A qo'y go'shti 160 minggacha, 150 ming qovurg'ali joylari. O'zimizning местный go'shti narxi bu. Arzonlashtirilgan go'shtni sifati yaxshi emas degan. Endi hammaga har xilda, bir xillarga bilinadi, bir xillarga bilinmaydi. Endi bizga o'sha mazasi yaxshi, u bilan bu go'shtni bir xil ko'ringani uchun mana shundan olamiz. Bozorda arzonlashtirilgan rastalardagi go'sht narxlari vazirlik e'lon qilgan miqdorga mos. Ammo gumbaz ostida go'sht narxi 160 ming so'mgacha, ayrim joylarda esa 200 ming so'mgacha ham yetmoqda. Bundan tashqari Yandex Lavkada lahm mol go'shtini 173 ming so'mga olishingiz mumkin. Korzinkada esa mol go'shti 79 990 so'mdan boshlanib, maksimum 259 990 so'mgacha. Qo'y go'shti esa 169 990 so'mgacha. Siz go'shtni qanchadan olyapsiz? Izohlarda yozib qoldiring. Bozorlarda go'sht narxining oshishiga bir necha omillar sabab bo'lmoqda. Avvalo bu geosiyosiy vaziyat va logistika muammolari bilan bog'liq. Oxirgi haftalarda buni Iqtisodiyot va moliya vazirligi berayotgan har kunlik axborotlardan ham ko'rib turyapmiz, go'sht narxini qimmatlashayotganligi. Chakana savdoda ham farqi yo'q, supermarketlar tarmog'i bo'ladimi, qassoblarda ham go'sht narxi oshgan. Asosan mol go'shtini narxi oshgan. Bu nima bilan bog'liq? Bu birinchi o'sha urush natijasida mamlakatlar duch kelayotgan logistik muammolar bilan bog'liq. Urush bor joyda albatta xarajat oshadi. Bu xarajat o'sha siz import qilayotgan, siz eksport qilayotgan tovarni ustiga qo'yiladi-da. Oxirgi to'lovchisi urush xarajatini. Ya'ni, biz iste'molchi bo'lib qolamiz. Bundan tashqari Rossiyaning ayrim hududlarida, Xususan, Novosibirsk oblasti, Oltoy o'lkasi, Shimoliy Kavkazda qoramollar orasida quturish va pasterelyoz kasalligi tarqaldi. Kasallangan chorva ommaviy yo'q qilinmoqda. Ayrim hududlarda karantin joriy etilib, go'sht va sut savdosi cheklangan. Bu vaziyat fonida Qozog'iston ham choralarni kuchaytirdi. 19-martdan boshlab zararlangan hududlardan chorva, go'sht mahsulotlari va qayta ishlanmagan ozuqa importi hamda tranziti vaqtincha to'xtatildi. Natijada asosiy logistika yo'nalishlari yopilib, Markaziy Osiyoda ta'minot qisqargan. Bu esa go'sht narxining bosimini kuchaytirmoqda. Shuningdek, mart oyida go'sht importining o'sishi sekinlashdi. Kasallik tarqalishi va transport koridori yopilishi sabab Rossiya va Belarusdan mahsulot yetkazib berishda uzilishlar kuzatildi. Bundan tashqari, Kobul va rasmiy Islomobod o'rtasida yuzaga kelgan ziddiyat fonida Pokistondan Afg'oniston orqali go'sht kirib kelishida ham muammolar kuzatildi. Qassoblar va go'sht sotuvchilar bilan suhbatlashganimizda ular ham turlicha sabablarni aytishdi. Eshitdim bo'yicha, Eronni furalari olib kelib berar ekan, Eronda urush bo'lgani sabab. Hozir chetdan keladigan go'shtlarmi sizlar? Chetdan. Qayerdan kelyapti bu go'sht? Pokiston, Hindiston. Eron urushyapti, yo'llar yopiq. Bular endi bo'sda kam свежий go'shtlar. O'shaning uchun shuni hisobiga. Go'sht narxlari qimmatlashdi deyishdi. Judayam qimmat, judayam qimmat. Yeb ichishga hech narsa qolayotgani yo'q pensiyadan. Коммуналка lar judayam qimmat, hamma narsa judayam. Hech kim xalqqa o'ylayotgani yo'q. Chetda go'sht kirmayaptida, Belarusdan keladigan, ya'ni Xitoymi, qayerdan go'sht keladi, ular kirmayapti. Qo'ylar narxi oshib ketdi, 130 minggacha so'yilyapti. Endi ko'pchilik boqmayapti. Boqsa, qo'ni qo'shnisi dodlayapti, boqmagin deb, sasib ketyapti deyapti. O'sha hisobiga yem xashak qimmat. Yem qimmat. Ha, yem. Yemga bog'liq hammasi. O'zi mana bu bahor payti shunaqa местный sal tortiladi. Nimagaki, уже bolali degan payt bo'ladida, o'shani hisobiga 5000, 5000 sal farq qilib qoladi. Go'sht kirmayapti-da chetdan, o'shanga. Oldin 10 ta fura chetdan go'sht kelayotgan bo'lsa, hozir bitta fura kelyapti. O'shani hisobiga bu yoq ko'tarildi. Narx oshishi aholining xaridiga ham ta'sir qildi. Avvallari 5-6 kilogramm go'sht olganlar endi cho'ntagiga qarab kamroq xarid qilmoqda. 5 kilo, 10 kilo oladiganlar hozir 2-3 kilo olyapti. 2 kilo oladiganlar 1 kilo, 1,5 kilo olyapti. Klientlar qanaqa, olishi o'zgarganmi, kamroq olyaptimi yoki? Kamroq oladi. Kimga qanaqa, kimga qimmat, kimga arzon. Sizga unaqa bilingani yo'q. Yo'q, bilindi endi. Noiloj olamiz. Qancha go'sht oldingiz o'zi? 3 kilo. 300 gramm ham go'sht olyapti odamlar bir kunlik ovqat uchun. 300 gramm? 300 gramm ham olishadi. Mana shu tepasida biz kun bo'yi shu yerdamizda, ko'ramiz, 300 gramm, 400 grammga bering deb odamlar xijolat bo'lib keladi. Oldingiga nisbatan sal tortildi go'sht olish, chunki narx navo oshsa, hamma narsa, bilasiz, baribir narx navoga taqaladi. 3 kilo olayotgan odam ham 2 kilo, 2,5 kilo, 1 kilo oladigan odam yarim kilo olyapti. Nima topish tushidan kelib chiqadi, o'zingizdan o'zingiz kelib falon kilo deyapsiz, cho'nchagiga qarab muomala qiladi. Bu shunaqa narsada, singlim. Xulosa qilib aytganda, go'sht narxlarining oshishi tashqi bozordagi uzilishlar, logistika, yo'llarning yopilishi, chorva kasalliklari va importdagi sekinlashuv. Bularning barchasi ichki bozordagi taklifni qisqartirdi. Natijada narxlar oshdi va bu bevosita aholining xarid qobiliyatiga ham ta'sir qildi. Odamlar kamroq go'sht olishga majbur bo'lmoqda. Savol esa ochiq qolmoqda. Narxlar yaqin orada barqarorlashadimi yoki bosim davom etadimi? Buni esa vaqt ko'rsatadi. Iqtisod va moliyaga oid eng muhim yangiliklarni vaqt o'zida kuzatib boring.